assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar kanalimga xush kelibsiz bugun men sizlarga turklarning sutlach deb nomlangan tatlisi ya'ni shirinligini tayyorlashni ko'rsatib beraman guruchim ozgina qolibdi bir stakan chiqsa kerak ana yani shu qolgan guruchimni hammasini qilaman bir stakanga solib oldim taxminan bir stakan chiqsa kerak mana qolganini ham solib olaman aytganimdek bir stakan chiqdi bir stakan bo'ldi xohlasangiz siz guruchini ko'proq ham qilishingiz mumkin albatta bu har kimni o'ziga bog'liq ya'ni masalliqlarga bog'liq mana suvga solib qaynatib oldim bir choy qoshiqda tuz solib qaynataman azizlar suv biroz tortilguniga qadar qaynatamiz mana va shakar shakarni ham o'lchab solamiz bu shirinlikka shakarni ko'p yoki kam solish ham ta'bingizga ko'ra ba'zilar oz shakarni yaxshi ko'radi men mana ikki yuz gramm shakar soldim bu orada mana guruchlarim qaynab chiqdi guruchlar yumshadi suvi ham tortilishni boshladi qaynayapti ana endi yarim litr sut solaman azizlar sutim sovuq pishirilmagan xom sut ya'ni mana 500 yuz ya'ni yarim litr sutni solaman mana ko'rib turganingizdek solib olyapman va yana aralashtiraman hamda yarim soat past olovda guruchlari pishguniga qadar qaynatib olaman yaxshi pishib chiqqach shakarni solamiz so'rashingiz mumkin nimaga shakarni boshida guruch bilan solib qaynatmadik deb chunki agar shakar solib qaynatsak guruchni yaxshi pishishiga va kraxmallarni chiqishiga to'sqinlik qiladi o'shaning uchun shakarni oxirrog'da solamiz mana bolalarimga idishga ayirib solib berdim shu o'zimizni bilgan guruchli kashamiz aslida mana buni bolalarim yeydi kasha xohlasangiz sariyog' qo'yib berasiz endi aytishingiz mumkin bu nimasi sutlach bu o'zimiz bilgan kashamizku deb to'g'ri mana shu yergacha bizning kashamizga o'xshaydi guruchli kashamizga risoviy kashamizga o'xshaydi ana endi turklar shuni pishgandan keyin mana bunaqa idishlarga soladi ya'ni duxovkaga pishirish uchun moslangan mana shunaqa sopol idishlarga solib chiqadi o'rtasiga nimaga qo'ymadim azizlar chunki duxovka o'rtani yaxshi pishirmaydi bizning sutlatishimiz esa usti qizarishi kerak o'shaning uchun o'rtasiga qo'ymadim va mana ko'rib turibsiz patnisga suv solamiz suv solib duxovkaga qo'yamiz ya'ni bug'da париться bo'lib pishishi uchun mana ko'rib turganingizdek sutlachimiz pishib chiqdi sutlachimizni necha daqiqa mobaynida pishirganimni ko'rmadim faqat usti qizarguniga qadar e, pishirib oldim azizlar sizlar ham shunaqa e, qilib taxminiy ko'z qarori bilan pishirib olishingiz mumkin mana juda ham ajoyib va mazali bo'ldi azizlar va dasturxonga tortiq etdim azizlarim e'tiboringiz uchun rahmat sizlarga ham albatta tayyorlab ko'rishni tavsiya etaman salomat bo'ling